Assalamu alaikum. Welcome back to New Concept English Book 2. Today is Tuesday, October 8th, 2019. Yengi Uqum İngiliz dili dersligimizden ikinci kısım kitabı qaytib kelganingizda qizg'in qarshi olamiz arkadaşlar. Undaqda biz bugun 4-chi darsni o'rganmoqchi. Temasi An Exciting Trip. Oldi bilan yangi so'zlarni ko'rib o'tadigan bo'lgandik. New words and expressions. Number 1, exciting. Exciting. Number 2, receive. Receive. Number 3, firm. Firm. Number 4, different. Different. Number 5, center. Center. Number 6, abroad. Abroad. Number 7, find. Find. Hoş, yuqorqilar so'zlarning o'qilish ahvoli, yangi so'zlarning endi biz ma'nolari bilan tanishib chiqsak. Number 1, exciting, kishini hayajonga soladigan degan so'z bu. Ya'ni sifat so'zi, ya. Exciting. Masalan, exciting news deb qo'yamiz. Kishini hayajonga soladigan xabar degandek-ku. Okay? Number 2, receive. Bu topshirib elish degan gap. Masalan, receive money, receive a letter deb bundoq ishlatamiz. Pulni topshirib elish, masalan, bir xatni topshirib elish degandek-ku. Pay so'zi, ya, receive. Number 3, firm. Firm degan shirkat. Xo'sh, undaqda company bilan qanday farq bor desangiz, company degan masalan bir odam tarafidan qurilgan bo'lsa-mu, uni company deydi. Firm degan 2 yoki 3 hamkorninki hamkorligida qurilgan shirkatni firm deymiz, okay? Ma'nosi shirkat. Company'den farqlandigini hozir degandek, company bir odam tarafidan qurilgan, firm degan 2 yoki 3 odamning hamkorligida qurilgan shirkat. Okay? Number 4, different. Bu o'xshamaydigan, farqlanadigan degan so'z. Masalan, different people degan o'xshamaydigan odamlar degan gap. Different day desa, o'xshamaydigan kun degandek. Ya'ni boshqa kun degandek. Okay? Boshqa o'xshamaydigan, farqlanadigan degan gap. All right, number 5, center. Center degan markaziy, masalan, o'ttirsi degan ma'nolarga ega ism so'zi. Masalan, cultural center deb bor. Cultural degani madaniyatning degan gap, endi cultural degan sifat so'zi bu. Cultural center degan shu madaniyat markazi degandek-ku. Masalan, bizning bugungi darsimizda in the center of Australia deb chiqadi. In the center of Australia degan Avstraliyaning markazi degan gap. Ya'ni o'ttirsi demakchi. Davlatningki jo'grafiyalik jihatdagi top o'ttirsi degandek-ku. Center, okay? Markazi o'ttirsi. Number 6, abroad. Abroad degan chet el, chet elda, chet elga degandek ma'nolarga ega. Abroad. Number 7, find. Find degan asli so'z ma'nosi qanday? Savodashlarga ma'lum bo'lgan so'z ma'nosi tepish. Bugungi darsimizda bayqash, his qilish degan ma'nosi bor. Okay? Masalan, I find this story interesting desak bo'ldi. Men bu hikoyaning qiziqarli ekanligini his qildim yoki bayqadim degan ma'no bildirdi. Ya'ni bu yerdagi ma'nosi findningki his qilish, bayqash. Okay? Xo'sh, lesson 4, ya'ni an exciting trip ningki ya'ni darsimizningki yangi so'zlari yuqoridek o'qilish ahvoli va ma'nolari. Darsning temasiga qarasangiz, temasi an exciting trip deb turdi. Exciting hozir o'rgandik, kishini hayajonga soladigan sifat so'zi. Trip degan safar, ism so'zi. Undaqda nima tushunsak bo'ldi degan darsning temasini kishini hayajonga soladigan bir safar deb tushunsak bo'ldi. Okay? Xo'sh, tumanda biz tekstni o'rganmoqchi. Ikkinchi kitobningki tekstlarini nima deydik? Passage deydik. Ikkinchi qism kitobdagi tekstlarni passage deb ataydik. Tekst emas, balki passage. Okay? Ya'ni bizning Uyg'ur tilida qanday qisqa hikoya deganda qisqa ma'nosi bor. Yoki qisqa bir bo'lak degandek-ku. Qisqartib buni tekst deb olsaqmi xato emas. Xo'sh, tekstni o'rganishdan burun albatta bir savolni bilib olishimizga to'g'ri keldi. Ya'ni tekstni o'rganib bo'lib biz javob berishga tegishli savol bu. Shu savolga qarasak, qarang. Why is Tim finding this trip exciting dedi.
Tim nimishqa degan gap qarang-a. So'z ma'nosi bo'yicha alsak nimishqa Tim masalan his qilyapti bu safarni kishini hayajonlantiradigan holda deb bundaq tushungil bo'ladi. So'z ma'nosi bo'yicha alsak ravan desak Uyg'ur tilida qanday? Tim nimishqa bu qatamliq safarni kishini hayajonlantiradigan deb his qildi yoki his qilyapti degan gap ku. Kechiringlar his qildi emas, his qilyapti. Hozirgi davomlashayotgan zamonda ifodalangan jumlalar. Tim bu qatamliq safarni nimishqa kishini hayajonlantiradigan deb his qilyapti yoki bayqalyapti degan gap. Xo'sh, unda bo'lsa o'zimizning bir qaytib kelsak, tekiz mana shu tekiz shu. Lesson 4, an exciting trip. Tegi qarasangiz ana savol turdi. Why is Tim finding this trip exciting? Tim nimishqa bu qatimliq safarni kishini hayajonlantiradigan deb his qilyapti degan gap. Okay? Xo'sh, unda hozir tekstni o'qiyman, jumla. Bir qatim o'qib bo'lgandan keyin tarjima qilmay qarang. Unda bo'lsa I have just received a letter from my brother Tim. He is in Australia. He has been there for 6 months. Tim is an engineer. He is working for a big firm and he has already visited a great number of different places in Australia. He has just bought an Australian car and has gone to Alice Springs, a small town in the center of Australia. He will soon visit Darwin. From there, he will fly to Perth. My brother has never been abroad before, so he is finding this trip very exciting. Xo'sh, tekstning o'qish ahvoli shunday. Endi men ma'nosini yechib o'tsam bir qatim jumla qarang. I have just received a letter from my brother Tim. Hozirda tutgan zamondagi jumla ma'u. I have just received a letter from my brother Tim. Bu jumlani hozirgi tutgan zaman qilayotgan qaysi jumla bo'laklari yoki qaysi so'zlar have bilan received. Okay? Chiqib turdi. Hozirgi tutgan zamandagi jumlalar yoki ish harakatlar qanday bir ma'no oladi? Hozirgida tutgan shundaqla hozirga nisbatan ma'lum bir ta'sirga ega yoki ta'siri bo'lgan. Hozirga nisbatan ta'siri bo'lgan boshqa bir ish harakatni bildiradi. Hozirgi tutgan zamandagi jumlalar. Nima demoqchi desangiz, oldin jumlaning ma'nosini tushunsak, men helila inim yoki akam desak bo'ladi-ku. Aldığı mesela older yoki younger degan so'z berilmasa qanda brotherni aka deb tushunsak bo'ldi, ini deb tushunsak bo'ldi. Shunaqa. Okay. Demakchi aka deb olayli. Men helila akam Timdin bir parcha xat topshirib oldim degan gap bu. Unda men azroq bir tushuncha bermayman. Hozir degandek bu jumla hozirgi tutgan zamondagi jumla, o'tgan oddiy zamon emas. Falon vaqtda, ya'ni o'tganki bir vaqtda, ma'lum bir vaqtda men bir xat topshirib oldim demadi juma. Agar unda degan bo'lsa, o'tgan oddiy zamonda ifodalagan bo'ladi. Okay? Balki men elila akam Timdin bir parcha xat topshirib oldim deb bu xatni topshirib olganligi uzun bo'lmaganligini, ya'ni elida topshirib olganligini, bu xatning nati bir yangi bir xat ekanligini ifodalash maqsadida qanday hozirgi tutgan zamonda ifodalayapti majmuni. Okay? Xo'sh, keyingi davomli maqsa qarang. He is in Australia. U bo'lsa Avstraliyada deydi. Tushunish ta'sir emas majmuni, u Avstraliyada deydi. Bo'lsa deganni demasak bo'ladi-ku, Uyg'ur tilida gap yo'q. U Avstraliyada qisqasi, he has been there for 6 months. Buni hozir tutgan zaman qarang. Birinchi jumla hozir tutgan zaman bo'lganga o'xshaymi? Uchinchi jumlami hozir tutgan zamanda ifodalanadi. Ikkinchi jumla nimaki? Hozir oddiy zaman, ma'nosi shu, u hozir Avstraliyada demakchi u. He is in Australia deb is ni ishlatsa qilib,
Uningki shu hozir Avstraliyada ekanligini ifodalayotgan bir hozirgi oddiy zamon qilmoq. Okay. Xo'sh, uchinchi jumlaga qaytib kelsak, he has been there degan nima? He is emas, he was mu emas, balki he has been. Ya'ni u ashada bo'ldi degan gap. Hozir qadar demoqchi. He has been there. U ashada bo'lg'ili for 6 months, 6 oy bo'ldi deydi. Bu jumladan ya'ni hozirgi tutgan zaman dikilayotgan bu jumladan nimani tushunamiz biz? Aksi timninki elimi aşağı ekanligini tushunamiz. Ashundan derak berdi. Hargizmo he was there for 6 months masalan. Plan vaqtda o'tgan zamonninki, ya'ni o'tgan ma'lum bir vaqtda u ashada 6 oy tug'an emas, balki hozirga qadar ashada 6 oy bo'ldi demoqchi. Ashada bo'g'ili 6 oy bo'ldi deydi. He has been there for 6 months. Bu ashada bo'g'ili 6 oy bo'ldi deydi. Demak, u ilm ashada demoqchi. Şuna hazır tutgan zaman bilan ifodalagan. Okay? Davom ya. Tim is an engineer. Tim bo'lsa bir engineer deydi. Bo'lsani demaymiz-ku jonliq tilda. Tim bir engineer deydi. Uning hozirgi shu xizmatini ifodalab beryapsiz bu jumla orqali. Okay? Hozirgi xizmati jumla. Tim is an engineer degan jumladan bilamiz o engineer ekan deb. Şu tapdaki şu xizmatini ifodalab beradi. Davomli. He is working for a big firm and he has already visited a great number of different places in Australia. Qarsangiz bu uzun bir jumlada tuyuldi amaliyotda ikki qisqa jumlani biriktirayotgan bir murakkab jumla deylik. Qarang, birinchi bo'liki bu murakkab jumlaniki. Birinchi bo'liki he is working for a big firm. Hozirgi davomlashayotgan zaman. Ya'ni hozirgi davomlashayotgan zaman qanday bir o'y fikrni bildiradi? Shu topda bo'layotgan, shu topda sharkatninki bo'layotganligini bildiradigan mana bir sharkat to'g'ri bu. Hozirgi davomlashayotgan zaman ifodalaydigan ma'no. Okay? Xo'sh. U ishlayotdi deydi. For a big firm, bir cho'ng shirkat uchun deydi. Undan sonra bu bir çoğun şirket için işlevatudu. Okay, bir çoğun şirketki işlevatudu deb alsak bo'ldi ekan-ku. Andan keyin and degani qanday shu ikki oddiy jumlani qo'shayotgan bir bog'lovchi so'z deylik, bog'layotgan. He has already visited a great number of different places in Australia. Bu jumladagi a great number of different places in Australia degan gerçi uzun bo'g'ini bilan amaliyotda oddiy ma'no bildiradigan so'zlar. Masalan, a great number degani jiq degan gap. Ingliz tilida many deganni a great number deb asosan bo'laveradi. Many different places deganni a great number of different places deb asosan bo'laveradi demoqchi. Ya'ni a great number degani nima? Jiq, ko'p. Qandaq jiq deydi? Different places. Jiq nima? Different places. O'xshamagan joylarni deydi. Different o'xshamaydigan, farqlanadigan dedik-ku, different places in Australiya-diki, ya'ni Australiyadagi nurg'un o'xshamagan joylarni nima qildi deydi? He has already visited. U allabirun ziyorat qilib bo'ldi deydi. Has visited degan qanday bir jumla shaklida abi deganda xuddi birinchi jumla bilan uchinchi jumlaga o'xshash qanda hozirgi putgan zamondagi jumla ma'lum. U allabirun ziyorat qilib bo'ldi nurg'un o'xshamagan joylarni Avstraliyadagi degan gapni uyg'urcha deymiz. U Avstraliyadagi nurg'un o'xshamagan joylarni ziyorat qilib bo'ldi deb olamiz. Xo'sh, shunda bo'lsa, boshdan bir aslab o'tsak, birinchi jumladan boshlab qarang. Men yillar akam Timdan bir xat topshirib oldim deydi. Tapilib, u Avstraliyada deydi. Tapilib, u yerda bo'lg'ili 6 oy bo'ldi deydi. Tapilib, u bir injener deydi. Tapilib, u bir cho'ng shirkatga ishlayotdi deb olamiz. Tapilib, shundaqla u Avstraliyadagi nurg'un o'xshamagan joylarni ziyorat qilib bo'ldi deyapti. Okay? Mushu nimalarga o'xshamagan zamonlarda kelayotgan jumla shakllarga diqqat qilib o'tiryapsiz, men bilaman. Demakchi diqqat qilib o'tirg'aysiz.
Bizningki ingliz tili bilimimiz qandaq ikkinchi qismga, ya'ni yangi uqum ingliz tilining ikkinchi qismiga kirganman qandaq kengayib mangadu bilish doiramiz cho'nqurlab mangadu. Demakchi, kengayib cho'nqurlab mangadu degan nimadan darak berdi? Shu har xil har yangi o'y fikrlar, har yangi jumla shakllari aralashib keladi degandan darak berdi. Okay? Shuna endi qandaligimizin gar siz ikkinchi qismning beshib turgan bo'lsangizmi, taxiyinildek cho'nqurlab kirib ketolmadingiz. Şunu bək diqqət qilishingizini ümid qilmayman. Yaxshi bir o'rganish odatini yetildirish nuqtasidan aytganda. Okay. Demakchi bir hikoya yoki bo'lmasa bir abzas yoki bir maqolani ko'rganda qandaq shu uchrayotgan har bir jumlaningki qandaq zamon shaklda kelayotganligi intayin diqqat qilmoqish kerak. Undaq bo'lmasa, oldiganini bog'lab tushunib bo'lmaydi. Bo'libmi ingliz tilini yangi o'rganishga boshlagan chog'larda. Okay. Xo'shunda quruq gapni oz qilib o'zimizning gapga qaytib kelsak, he has just bought an Australian car and has gone to Alice Springs, a small town in the center of Australia. He has just bought an Australian car deganni oldidan ayrim bir jumla deb tushunib olsak, qarang. Bu elila setib olganda Avstraliyaning bir mashinasini degan gap bu. Buni hozir qilib bitgan zamonjimi? And has gone to Alice Springs. Shundaqla katta deydi Alice Springsga. Olim nimishqa katta deb olamiz buni, body deb asoqmamdi desangiz, go degan berish, ketish degan ma'nolarga ega so'zdir. Uning hozir bitgan shakli kelyapti. Chunki bu hozir bitgan zamon, bu qoidani biz birinchi qismda so'zlab bo'lgan-ku. Xo'shunda olsa go ni hozir oddiy zamonga ishlatdik. Went ni o'tgan oddiy zamonga ishlatdik. Gone ni has bilan birlashtirib has gone deb hozir qilib bitgan zamonda ishlatamiz. Unda olsa has gone to Alice Springs qanday tushunish kerak? Alice Springsga ketib qoldi degan gap. Demak, bu yerda yo'q demakchi. Demakchi o'zining aslidagi o'rnida yo'q demakchi. Shu maqsadda has gone deb ishlatyapti. Okay? Unda olsa Alice Springs degan qanday ya u? Kaynidan tashdan birini qo'yib izohat berib qo'ydi qarang. A small town in the center of Australia. A small town degan bir kichik shahar degan gap. Qayerdagi in the center o'ttirsidagi. Qayaning of Australia, Australiyaning. Demakchi Australiyaning o'ttirsidagi bir kichik shahar deydi. Yoki kichik noya deb asosan bo'ladi town deganni. Okay? Xo'sh, bu bir butun jumlani qanday tarjima qilsak bo'ladi? Jonliq tilda Uyg'ur tilimizda. He has just bought an Australian car and has gone to Alice Springs, a small town in the center of Australia deganni. O yedila Australiyaning bir mashinasini setib oldi va Alice Springsga ketib qoldi. Alice Springs ketib qoldi deyishdan burun Australiyaning markazidagi bir kichik noya Alice Springs deb ataladigan Australiyaning markazidagi bir kichik noyaga ketib qoldi deb bunday asosan bo'ladi. Okay? Gapni tushunishlik qo'y. Alice Springsni qanday deb sharhlab berdi yoki izohlab berdi? A small town in the center of Australia deb Uyg'ur tilida jonliq desak shu oldi bilan Avstraliyaning markazidagi bir kichik noya bo'lgan Alice Springsga ketib qoldi deb bunday asosan bo'ladi. Okay? Xo'sh, arishkili oddiy jumla, ya'ni murakkab jumlani tuzgan arishkili oddiy jumla qanday? Hozirgi bitgan zamon ifodalayapti. Ma'noga diqqat qiling. Hozir bitgan zamonni yana bir asl deb o'sam, ma'nosini nima degan ma'noni o'tadi? Hozirga qadar bitgan sharkat. Shundaqla hozirga nisbatan ma'lum bir ta'siri bor. Shunday bir sharkatda. Mushu jumlani misolga olsak, masalan, u Alice Springs ketib qoldi degan jumlani hozirgi bitgan zamonda ifodalangan jumla dedi. Nima ma'ni bildirdi bu jumla? Shu ketib qoldi degan gap o'zining asl joyida yo'q degan gap. Asha ketib qoldi, hozir ashada bo'lishi mumkin deganda ashta bir ma'noni o'tadi demakchi. Hargizmi is in Alice Springs demidimi? He is in Alice Springs demidi. He was in Alice Springs demidi. He has gone to Alice Springs degan shu asha ketdi degan gap. Balkim yo'l ustida bo'lishi mumkin, ashaga berishning yo'l ustida yoki ashada bo'lishi mumkin, u aniq emas. Ishqilib o'zining aslidagi o'rnida yo'q degan ma'no chiqadi ma'nodan.
Okay? Xo'sh, davomli ko'rsak, he will soon visit Darwin. U will degan nimati kelgusi oddiy zamonninki oldi qo'shilg'ichi deyli. Masalan, visit degan ziyorat qilishku. Will visit bo'lsa ziyorat qiladi degan gap bo'ladi. Kelgusida qiladi demakchi. He will soon degan nima? Patarda degan gap. Undan so'ng he will soon visit Darwin degan nima bo'ldi? U patarda Darwinni ziyorat qiladi degan gap. Kelgusi zamon juma will fe'llarning oldiga will qo'shilib, masalan, will visit deb kelsin bo'ldi. Shu kelgusida deb tarjima qilmaymiz albatta. Demakchi, ziyorat qiladi deb ilindi. Shunaqmi? He will soon visit Darwin. Qisqasi, bu patarda Darwinni ziyorat qiladi. Bu yerdagi will kelgusi oddiy zamonninki oldi qo'shilg'ichi deb tushunsak bo'ldi. Xo'sh, bu patarda Darwinni ziyorat qiladi ekan. Davomli qarasak, from there he will fly to Perth. From there degan uyadin degan gap bor. From there. Ashadin deydi. He will fly. U uchidu deydi. Qayerga? To Perth. Perth qa deydi. Perth degan Avstraliyaning g'arbiga joylashgan g'arbi qismiga joylashgan bir dengiz bo'yi shahri, dengiz port shahri. He will fly to Perth degan shu. U Perth qa uchidu deb yana kelgusi oddiy zamon bilan ifodalayapti. Okay? My brother has never been abroad before. Bu hozir o'tgan zamon, qarang. My brother, mening akam deydi, has never been abroad before. Bu yerga neverni hech qachon deb olgan bir vaqt ravishi, has been degan shu bo'lib boqqan degan gap. Never degan hech qachon degan gap. Hech qachon degan gapni bu yerga hech qachon bo'lib boqqan demaymiz Uyg'ur tilida. Hech qachon bo'lib boqmagan deymiz. Qayerda? Abroad, chet elda deydi. Before ilgari, ya'ni mening akam burun before degan burun ilgari qo'y. Mening akam burun yoki ilgari hech qachon chet elda bo'lib boqmagan degan gap qilma. Has never been degan. Agar my brother is abroad bo'lsa, mening akam chet elda bo'ladi. My brother was abroad bo'lsa, mening akam chet elda idi bo'ladi masalan. O'tgan kelib ma'lum bir vaqtda was nishlatgan bo'lsa, hozir was ma emas, is ma emas, balki has never been deb biladi. Albatta never degan bo'lishsiz vaqt ravishi bu. Bo'lishsiz degan shu qilmagan, aytmagan demakchi bu. Uzun gapning qisqasi, mening akam hech qachon bo'lib boqmagan chet elda ilgari deydi. Ilgari hech qachon chet elda bo'lib boqmagan. Uyg'urcha buni chet elda bo'lib boqmagan deymiz. Chet elga chiqib boqmagan deb olamiz ku. Lekin ingliz tilida qanday? Has never been deb BPL'ninki tutgan shakli bilan, ya'ni BPL'lik holat, BPL'lik bir xil ifodalar turma jumla. Savodashlarning yodida bor, men BPL'lik jumlalarni qanday o'y fikrni ifodalaydi degandim. Bir xil holatni ifodalaydi degandim. Herkes PL'lik, ya'ni şirketni ifodalaydi BPL'lik jumla. Demakchi, bu bir BPL'lik jumla, ya'ni bo'lib boqmagan degan gap. Uyg'urchada bo'lib boqmagan desak, toza mos kelmaydi. Shu Uyg'ur tilida qanday jonliq qilib chiqib boqmagan chet elga deb olsak to'g'ri bo'ldi. Lekin chiqib boqmagan degan gapdan bir xil PL'lik ma'no chiqib qoldi. Men buni ikki tilning ifodalash odatiy nuqtasidan tushundirgandim, yodingizda bor. Ikki tilning ifodalash odati shunday. Ingliz tilida shirkat bilan BPL bilan ifodalaydi, holatda, ya'ni holat qilib ifodalaydi. Ya'ni holat tariqasida ifodalaydi. Uyg'ur tilida qanday? Shirkat bilan bir xil bir xil PL tariqasida ifodalaydi, shirkat tariqasida. Gapim tushundingiz chiqadi. My brother has never been abroad before degan bu bir BPL'lik jumla hargiz shirkatni bildirmaydi, balki holatni bildirdi. Ya'ni akamning ilgari chet elda bo'lib boqmaganligidan iborat bir holatni ifodalayapti. Okay? So he is finding this trip very exciting. And Mavo hozirgi davomlashayotgan zaman he is finding degan u bayqalatidi yoki his qilatidi degan gap-ku. Nimani? This trip, bu safarni very exciting. Night odamni hayajonlantiradigan holatda deb başta bayqalatidi, shunday his qilatidi demakchi. Okay.
so deganimizde şuna degan gap bu. Yani eng oxirgi bir bütün jumlani jonliq tarjima qilib bersakim bo'ldi. Akam ilgari hech qachon chet elda bo'lib boqmagan yoki chet elga chiqib boqmagan Uyg'ur tilining odati bo'yicha. Asaq. Şuna u bu qatimliq safarni nihoyatda kishini hayajonga soladigan holatda bir xil his qilyapti degan gap bu. Okay? Xo'sh, savoldoshlar, mening yuqorida o'qib berganim va tarjima qilib berganim hisob emas. Bu o'zingiz ayrim bir o'qib nurg'un qatnatdaki. O'zingiz ayrim tahlil qilib bunda o'rgansangiz qanday texnik foydali bo'ladi albatta. Xo'sh, unda biz issiqda qanday qilamiz? Har savolga javob beraylik. Why is Tim finding this trip very exciting? Why is Tim finding this trip exciting? Javob. Because this is why he has never been abroad before. Desak to'g'rilarmi sizningcha? Chunki u hech qachon bu baxmagan chet elda ilgari degan gap qilmagan so'z ma'nosi bo'lib tushunsak. Ya'ni chunki u ilgari hech qachon chet elga chiqib baxmagan. Deb javob bersak bo'ldi-ku. Şuna bu qatimliq safarni nihoyat bir xil kishini hayajonlantiradigan bir xil holatda his qilyapti degan gap bu. Okay? Xo'sh, unda esa darsimizning yangi so'zlari va teksti shunchalik bo'lsin savolishlar, men degandek, yana qayta ko'rib bo'lsa videoni keyiniga yondirib, jiq mashq qilsangiz anondan keyin o'zingizning bilimiga aylanib ketdi. Biz amsa shu topqandaq mashq kirib ketaylik. Amaliyotda ikkinchi qismda biz jiqroq mashq ishlashni asos qilgan bo'lgandik, yodingizda bor. Okay, bizning gapning qisqasi summary writing degan nima? Xulosa yoziqchiligi degan gap. Xulosa yoziqchiligida jami 7 savol bor ekan qarang. Savolning mashqning talabi nima? Answer these questions in not more than 50 words. Javob bering bu savollarga 50 dan ko'p bo'lmagan so'zlar bilan degan gap bu. Okay? Xo'sh, number 1 to 7 qog'inni o'zingiz ishlay olasiz, men birini ishlab bermay qarang. What has the writer just received from his brother Tim? Nima degan gap bu? Writer degan aktor bu, ya'ni aktor nimani elila topshirib oldi, aksi Timdan degandek bir gapkan bu, Aktor nimani elila topshirib oldi, aksi Timdan yoki Uyg'urcha jonliq desak buni, aktor elila aksi Timdan nimani topshirib oldi degan gap bu. Javobi nima? The writer has just received a letter from his brother Tim bo'ladi. To'liq desak, qisqartib desak qanda a letter desak bo'ladi, albatta bo'ladi. Yani bizden nimani topshirib oldi deganki javobda bir xatni deb desak bo'lamdi demakchi u. Bo'ladi demakchi u. A letter, okay? Xo'shunda olsa qolgan ikkinchidan 7-sigacha o'zingiz cho'qim ishlang. Albatta bir eslatib qo'yilgan narsa, tekstninki tili birinchi shaxsning tilida bayon qilingan. Masalan, man deb masalan, men topshirib oldim degandekchi. Masalan, mening akam degandek. Lekin hozir men mashqni ishlaganda qanday uchinchi shaxsning tilidan bayon qilyapti. Masalan, hozir birinchisini ko'rdingizmi? Aktor aksi Timdan yalalar nimani topshirib oldi deb. Demakchi, men nimani topshirib oldim deb so'ramayapti, balki aktor nimani topshirib oldi deb so'ragandan keyin siz bu javobda aktor bundan narsani topshirib oldi deb javob berishingiz kerak bu. Ikkinchi 3 4 5 6 7 larning naq shunga o'xshash. Okay? Uchinchi shaxs tilida bayon qilingan. Qolgan o'zingiz qilib qoldingda olsa, okay. Key structures keldik qarang. Alqilib jumla qurilmalari degan gap bu. Nimani qaysi jumla shaklini mashq qildik ekanmiz? What has happened degan jumla shaklini mashq qildik ekanmiz qarang. What happened ga o'xshamaydi savoldoshlar. U oddiy zamonda. Ya'ni o'tgan oddiy zamonda kechiringlar. O'tgan oddiy zamonda. What happened bo'lsa o'tgan oddiy zamon bo'ladi. What has happened degan hozirgi kutgan zaman bo'ladi, juma. Okay? Ya'ni mushu jumlani mashq qildik ekanmiz. Demakchi, mishadi ko'nglingizga azroq bir orom bo'lishi uchun deb qo'yilgan gap, agar hozirgi kutgan zaman to'g'riliq tushunchangiz yanada aniq bo'lmagan bo'lsa, ingliz tilini xil o'rganibmi, mushu hozirgi kutgan zaman nisbatan tushunchangiz to'g'ri aniq bo'lmagan bo'lsa, hech qisi yo'q.
Bugün aşı meselini hal qilib o'tamiz. Qarang. Xo'sh, amsi başladık bu məşqni. Aldı bilan what has happened ninki tigidiki liqi. Bu nimini talabni bir tushunib boqaylikmi qarang, məşqin talabini. These sentences are from the passage dedi. Bu cümle tekstin kelgan dedi yoki tekstin ilingan. Okay? Study them carefully. Study degan mishada tahlil qilish degan gap. Ya'ni tahlil qiling ularni nihoyatda ehtiyot bilan yoki bo'lsa astoydillik bilan degan gap bu. Carefully, okay? Pay close attention to the words in italics. Italics degan savolashlarga ma'lum biz oldingi darslardan boshlabla askartgan to'q yanto yozilgan degan gap. Ya'ni yanto holatdagi so'zlarni in italics deydi. Masalan, pay close attention to the words in italics degan nima? Yaqin nima? Diqqat bering deganga pay close attention degani. Yaqin diqqat bering. Nimalarga? Shu yanto yozilgan so'zlarga deydi. To the words in italics, okay? Xo'shundas uzun gapning qisqasi, tövendeki ma cümlelerin hammasi shu tekstni elinibdi. Bularni nihoyatda qat'iy qilib yoki bo'lmasa nihoyatda astoydillik bilan bir tahlil qilib chiqar ekanmiz. Anandan keyin shuning bilan birga yanto yozilgan so'zlarga alohida diqqat qilganmiz. Qarang, Başladım önce. Birincisi, I have just received a letter from my brother Tim. Üçüncülük o. Anondan he has just bought an Australian car and has gone to Alice Springs. Anondan he has been there for 6 months. Anondan he has already visited a great number of different places. And my brother has never been abroad before. Uzun gapning qisqasi just anandan for 6 months, anandan already, anandan never degan mushu vaqt ravishlarni berish orqali bizni qanday nima bilan bir qatim eskartyotdi, bizga nimani eskartyotdi? Vaqt ravishlarini ya'ni mushu hozirgi kutgan zaman bilan ishlatishni eskartyotdi. Ya'ni hozirgi kutgan zaman qanday vaqt ravishlari bilan balki jiq munosabatlik. Okay? Chambarchas bağlanğan da düşünsək boludu. Şıqılıb köpünç anladığında hazırqı bitken zaman diki oy fikirler yoki cümleler şu vaqt ravishleri bilan billa ishlatildi. Masalan, "Helen menda qildim. Hech qachon menda qilib boqmagan. Allabir menda qildim. Menda qilmanchilik bo'ldi" degandek. Chunki kepin tushundingiz, okay? Xo'sh, unda bu cümleler shunchalik tahlil qilinsin. Endi biz tigidiki mana yana bir necha misollarni ko'rib boqaylik. Qarang, mana tigidiki bir necha misollar bu tekstdan olingan misollar emas. Qarang, bunda deyilmaydi. Here are some more sentences. Miyada texnik jumlalar bor deydi. Yoki texnik jumlalar mana deydi. Qarang, he has retired now. Bu hozir dam olishga chiqib bo'ldi degan gap bu, okay? Bu hozir dam olishga chiqib bo'ldi. Gerçi hazır degan söz bo'lsa-mu, kallangizda ma'lum hozir deb tursa bu qanday hozir oddiy zamon bo'lsa to'g'ri oldi-ku, hozir degan gapdan chiqib turdi-ku, bu hozir oddiy zamon bo'lsa to'g'ri oldi-ku. Bunda o'ylasangiz xatolaysiz. Bu yerga has retired degan hozir kutgan zaman albatta jumla shakli. Now degan hamda hozirga qadar nimaga pensiyaga chiqib bo'ldi degan gap. Hozir qadar pensiyaga chiqib bo'ldi. Okay? Yani hazır pensiyaga chiqib bo'ldi desak, abayqidagi tushunib olsak bo'lmaydi demakchi. Hozir oddiy zamonda ifodalanish kerak deb tushunib olsak bo'lmaydi. Okay? Bu yerga hozirning ma'nosi hozir qadar demakchi. Okay? He has retired now. Ya'ni u hozir dam olishga chiqib bo'ldi yoki pensiyaga chiqib bo'ldi. İkincisi, have you ever been to Australia? Siz Avstraliyaga berib boqqanmi yoki Avstraliyada bo'lib boqqanmi degan gap bu yerda. Berib boqqan degan gap yo'q. Masalan, gone yo'q. Been deb ishlatyapti. Have you ever been deb. Ever degan nimada shu bir qatim bo'lsa-mu deganda bir ma'no oladigan vaqt ravishdi. Bo'libmi savol jumlalar bilan inkor jumlalar ishlatadi. Ever ni. Jiq tushundirmayman chunki jiq tushundirsam gap murakkablashib ketadi. Okay? Uzun gapni qisqasi, have you ever been to Australia degan
Söz ma'nosiga tushunsak, siz Avstraliyaga bir qatim berib boqqanmi degan ma'no anlatılır. Nima? Canliq tilda. Söz ma'nosi bo'yicha tushunsak, shu siz Avstraliyada bir qatim bo'lib boqqanmi deb been bo'lib beqish, have you ever been deb bo'lib beqish deb ifodalanadi. Abi men tushuntirib bo'ldimmi? Bu jumla hozirgi bitgan zaman, ya'ni BPL ishlatilishining sababi qandaq o'rnining paloniyada ma'lum bir yerda bo'lib beqishiga qartilgan binning ma'nosi. Okay? Hozir bitgan zaman. Okay, davomliq ko'raylik qarang. Have you read any good books lately? Siz yaqindan yoqi masalan ozroq bo'lsinmi degandek ma'nosi bor. Any'ninki, birinchi qismda yamanjiq tushundirgan biz any'ni. Siz yaqindan yoqi ozroq bo'lsinmi, yaxshi kitoblarni o'qib vaqtingizmi deydi u. Bu hozir bitgan zamoni. Have you read? Okay. Üçüncüsü emas, qana bir to'rtinchi jumla. I haven't been very successful so far. I haven't been very successful so far degan BPL hozirgi bitgan zaman. Ma'nosi men hozirga qadar so farning ma'nosi hozirga qadar u. Men hozirga qadar g'albilik bo'p baxmidin degan gap ku. I haven't been very successful so far. Men hozirga qadar g'albilik bo'p baxmidim. Ya'ni g'alba qozonib ketmadim bir ishlarda demoqchi u. Okay? I haven't been very successful so far. Hozir bitgan zamonda ifodalangan BPL'lik jumla. Okay? Eng oxirgisi the train has not arrived yet. Poyezd texcha yet degan texcha degan gap bu. Texcha yetib kelmadi degan gap bu. Poyezd texcha yetib kelmadi. Okay? Xo'sh, uzun gapning qisqasi yuqorqi mayli tekstni ilingan jumlalar bo'lsin, mayli tekstni ilingan boshqa sirtdan kelgan jumlalar bo'lsin, bularning hammasi qanday hozirgi bitgan zamondagi jumlalar. Bakilqi onda o'g'ashqa hozirgi bitgan zamonda ifodalagan buni munda bo'lganda o'tgan oddiy zamonda ifodalagan bo'ladi deb bak zig'irlab tushuntirib ketmadim, chunki bu asosan siz albatta sep bo'lgan. Ikkinchi qism kitobimiz qanday amaliyotda shu sep bo'lgan asosingizni kuchaytirishni maqsad qilib tuzilgan kitob, bu ikkinchi qism kitob. Okay? Shunday tafsiliy so'zlab ketmadim, chunki u asosan siz albatta sep bo'lgan. Xo'sh, shunday bo'lsa, endi biz rasmiy mashg'ulot keldik qarang. Yuqorqi tushunchalarımizga asosan o'sha hozirgi bitgan zamonga bo'lgan tushunchalarımizga asosan endi mashq ishlaymiz qalam. Exercises. A. Write these sentences again. Ma'u jumlalarni qayta yozing degan gap qo'y. Put the words in parentheses in the right place. Ma'u jumlalarni qayta yozing. Qo'ying so'zlarni tirnoq ichidagi ularning to'g'ri o'rniga deydi. Tirnoqchilik so'zlarni to'g'ri o'rniga qo'ying o'zing deydi. Qarang, men ishlab bermayman bo'lsa. Number 1. I have had breakfast. Just nega qo'yimiz unda bo'lsa qarang. Have bilan had ni o'ttirsa qo'yimiz. I have just had breakfast. Men hella nashta qilib bo'ldim degan gap bu. Okay? Number 2. He has been in prison. He has been in prison degan o'z mush betib tushunsak nima? U turmada yetib boqqan degan gap. Ya'ni turmada bo'lib boqqan degan gap. And for 6 months ni qo'yimiz, agar qo'yish to'g'ri kelsa, masalan, yetib boqqan 6 oy bo'ldi demoqchi ekan, for 6 months, 6 oycha degan gap. Ya'ni he has been in prison for 6 months. U turmada bo'lg'ili 6 oy bo'ldi, ya'ni 6 oychi bo'ldi degan gap. U turmada bo'lganiga 6 oychi bo'ldi degan gap. Okay? Ang akhir qo'yimiz qisqasi. For 6 months ni jumlaning ang akhir qo'yimiz. Number 3. The police have not caught the thief. Jumlaning o'zini tushunsak, mushib ketdi. Saqchilar nimani o'g'rini tutmadi degan gap. Have not caught the thief. Yet nega qo'yimiz texchani unda bo'lsa, ang akhir qo'yimiz qarang. The police have not caught the thief yet.
Okay? Ma yuqorqi mening uchini ishlab berganimdan bilyapsizku, nalarga keldiganligini bu just masalan birinchi jumladagi just, ikkinchi jumladagi for 6 months, uchinchi jumladagi yet deganlarninki nalar keldiganligini bilyapsizku men hozir gap berish jarayonida. Okay, number 4. You have asked that question 3 times. Sen uni u savolni 3 qatim so'rab bo'lding degan gap bu. Sen u savolni 3 qatim so'rab bo'lding. Undan so'ng already, ya'ni allburunni nima qo'ysak bo'lasizcha? Already'ni have ning keyini qo'yamiz. You have already asked that question 3 times. Sen u savolni allburun 3 qatim so'rab bo'lding deydi. Number 5. Have you been to Switzerland ever deydi. Bir qatim bo'lsinmi degan ma'no o'tadi bu savol jumlalarda. Undan so'ng have you ever been to Switzerland? Switzerland deganmi Shveysariya. Saat chiqaran davlat va u. Have you ever been to Switzerland? Okay. Number 6. I have been to Switzerland. I have been to Switzerland degan Shveysariyada bu baqqan degan gap. So'z ma'nosi bo'yicha tarjima qilsak. Canlıq tilda nimda bilindi, men Shveysariyaga berib baqqan degan gap bu. Never'ni nega qo'yamiz undasa? Have ning keyini qo'yamiz. I have never been to Switzerland. Men hech qachon berib baqmagan degan ma'noga o'zgarib ketdi bu chog'da. Okay? Number 7. He is a wonderful runner. He has broken 2 records. U qaltis bir yugaguchi deydi. Runner degan yugaguchi qo'y. He has broken 2 records. Record degan rekord bor, broken degan break ning tutgan shakli. Ya'ni buzib tashlash. Ya'ni u 2 rekordni buzib tashladi degan gap bu. So far deganni nega olamiz? Hozirga qadar eng oxiriga olamiz. Qarang. He is a wonderful runner. He has broken 2 records so far. Desak to'liq bo'ladi bu jumla. So far qo'shilgandan keyin demakchi. Okay? U ajoyib qaltis bir yugaguchi. U hozirga qadar 2 rekordni buzib bo'ldi degan gap qo'y. Okay? Number 8. I haven't seen George. Men George'ni ko'rib baxmadim degan gap bu. Lately-cho yaqindan buyon. Qo'shsaq nim bo'ladi? I haven't seen George lately. Men George'ni yaqindan yoqqa ko'rib baxmadim degan gap. Okay? Xo'sh, hozir qilib zamondagi ifodalanishi shunday hozir biz aytgandek jumlalar. Okay? And number B qarang. Give the correct form of the verbs in parentheses. Tirnoqchilikka degan gapmi? In parentheses degan. Tirnoqchilikka fe'llarning to'g'ri shaklini beringlar degan gap bu. Do not refer to the passage until you finish the exercise. Qaramang. Do not refer to the passage degan nima? Tekstga qarab foydalanmang degan gap bu. Do not refer. Qarab foydalanmang. Nimaga? To the passage. Tekstga qarab foydalanmang dedi. Qachongacha, qanday qilmagacha? Until you finish the exercise. O'zingiz mashqni ishlab bo'lmagacha dedi. Okay? Bu amaliyotda bak oson. Tekstni Abim tushungan bo'lsangiz o'zingiz qila olasiz. Men buni qilmayman bu yerda. O'zingizdan qilib bir qatim. Anandan keyin qilib bo'lib tekstga selishtirib beqishingizni umid qilmang. Shu jarayonda o'zingizga bir pishiqlashib qoladi, anandan keyin sizni bekor qilmagan bo'lasiz. Okay? Mashqni hammasini malla ishlab bersam bo'lmaydi. O'zingiz chiqmasroq kuch chiqarishingiz kerak. Okay? Undan so'ng qarang, C mashq keldik. What is happening? What has happened? Deydi. What is happening degan nima yuz beryapti degan gap bu. What has happened degan nima yuz bergan degan gap bu. Okay? Yoki nima yuz berdi. Oldidagisi hozirgi davomlashayotgan zaman, keyinidagisi hozirgi kutgan zaman. Okay? O'sha ikki jumla shaklini asos qilib ishlaydiganmiz matbuotlarni qarang. Yoki bir jumlani yana bir jumlaga o'zgartirganmiz. Mana berilgan ulgiga qarab boqaylik. Ulgida birinchisi the bell is ringing. Qo'ng'iroq jiringlayapti degan gap mana. The bell is ringing. Okay? Buni qanday o'zgartiramiz? The bell has just rung. Qo'ng'iroq tag'illar jiringladi deydi. Rung degan nima? Ring ning bitgan shakli. O'tgan zaman shakli nimda? Rang, ya'ni R A N G. Ya'ni men do'stimga yozsam mishada, qarang. Fe'lning asl shakli ring, o'tgan zaman shakli rang, bitgan shakli rung.
Okay, men hazır yazsandan bilirse eğer anlayamayan bu sorunun ağzaki diginini düşünemeyen bu söz bana hazır men yazmışı yazıp üstüne karamam ama doskam içildi işte kılıp gap tutup durupla sizni mana do'skamni ichib oldim. Xo'sh, asli fe'l nima? Ring. O'tgan zamon shakli rang, tutgan shakli rang demakchi. Qo'ng'iroqning jiringlashidagi jiringlash degan so'z ma'lum. Okay? Xo'sh, shunda olsam, the bell is ringing degan qo'ng'iroq jiringlayapti bo'lgan bo'lsa, the bell has just rung degan qo'ng'iroq qayerda jiringladi degan gapkan-ku. Hozirgi davomlashayotgan zamonda qanday? Hozirgi bitgan zamonga almashtirgan yoki o'zgartgan bir narsa ekan ma'lum. Xo'sh, also complete the following in the same way. Tuandikilarni o'xshash usul bilan o'zgarting yoki to'liqlang deydi qarang. Number 1, he is leaving the house. U uydan ayrilyapti degan gap bu. Hozirgi davomlashayotgan zamon. Buni hozirgi bitgan zamonda qanday o'zgartimiz? He has just left the house deb o'zgartimiz. Men yozib bilmayman qarang. Do'skamni kichiklatay. Okay, men sizga birini qo'yib o'tay. Hamda ma'ni sal tegiz suray, lekin har ikki ekronni ko'ra olasizlar, qarang. Birinchisini nima deb o'zgartimiz? Qarang. Men ko'ryapsiz shu topda. Birinchisi he is leaving the house. U uydan ayrilyapti degan gap bu. Uydan ayrilyapti degan gap. Undan sonra uydan ayrılıp oldu degan qandaq deymiz, men o'ng tarafdagini qandaq desak to'g'ri bo'ldi. He has just left the house desak to'g'ri bo'ldi. Ishtabdi? Okay? Men birinchisi uchun bir deb nomer qo'yib o'tay, qarang. Ikkinchisi undan bo'lsa he has just left the house. İkincisi he is having breakfast. Oops. Okay. Word widgetim qani. Okay, men okay. Mana. Okay. Oh, no. Okay. Sizlarni to'liq ko'rsin degan maqsadlarda qilib ketyapman bu qiliqlarni, qarang. Okay, birinchisi he is leaving the house. O'zgarsak he has just left the house bo'ldimi? Ikkinchisi he is having breakfast. O'zgarsak nima bo'ldi? O'ng tarafda he has just had breakfast desak to'g'ri bo'ldi deyman. Okay, sababini tushundirmayman. Number 3, she is writing a letter. U bir xat yozyapti degan gap bu. Agar o'ng tarafga hozirgi tutgan zaman qilib o'zgarsak nima bo'ladi? She kana, he emas. She has just written a letter desak to'g'ri bo'ldi-ku. Tushundirmayman emas, oxirida tushundiray biroqlar, qarang. To'rtinchisi nima? My sister is turning on the radio. Buni acham yoki singlim radioni ichyapti degan gap-ku. Buni bu yerda radioni ochqanti desak qanday deymiz buni? My sister has just turned on the radio. desak to'g'ri bo'ldi-ku. Okay, beshinchisi qarang. My mother is making the bed. My mother is making the bed. Buni my mother has just made the bed desak to'g'ri bo'ldi-ku. Oltinchisi she is buying a new hat. Bu bir yangi bo'k setib elyapti degan gap bu. Buni u yerda bir yangi bo'k setib olgan deb o'zgarsak ham bo'ladi. She has just bought a new hat desak to'g'ri bo'ldi-ku. Endi tushundirmay qarang. Endi tushundirayman. Shaturilasmi mumkin. Yuqoriga chiqib parallel yalma-yal qo'yay desam tizib bo'lmaydigandek turdi. Chiqib tushundingiz maqsadni? Okay, qarang. Sol tarafdagisi, ya'ni mana bu asli berilgan jumla hozirgi davomlashayotgan zamondagi he is leaving the house. U uydan ayrilyapti degan gap. Buni u uydan heliltaga ayrilib bo'ldi desak qanday deykanmiz?
He has just left the house deydi ekanmiz. Ya'ni ayrilish leave degan fe'lning bitgan shakli left ni ishlatib ekanmiz. Qarang, ikkinchisi he is having breakfast. U atganlik nashta qilyapti degan gap qo'y yoki atganlik nashta yeyapti degan gap qo'y, ha? Buni qanday o'zgartimiz? Have ning bitgan shakli had ni ishlatib o'zgartimiz. Qarang. He has just had breakfast. Ya'ni u eliltiqi nashta qilib olgan deb o'zgartimiz. Okay? Uchinchisi, she is writing a letter. U bir xat yozyapti degan gap. Bu yerda write ning bitgan shaklini ishlasak written bo'ladi-ku. Ha, hozir bitgan zamonga shu written ni ishlatib tuzaymiz-ku jumlani. She has just written a letter. Written nadin kelib qoldi desangiz shu write ning bitgan shakli. Okay? Number 4, my sister is turning on the radio. Mening singlim yoki ocham radioni echyapti degan gap bor. Bu yerdagi turn on ning bitgan shaklining bo'ladi. Turned on bo'ladi. Ya'ni my sister has just turned on the radio desak to'g'ri bo'ladi. Number 5, my mother is making the bed. Bu mening opam karvatni yig'ishtiryapti degan gap bor. Bu yerdagi make ning bitgan shakli made ni ishlasak anandan keyin men hozirgi bitgan zaman jumla shaklida tuzilib bo'ldi-ku bu gap. Ya'ni opam taxiyla karvatni o'shab bo'ldi degan gap. My mother has just made the bed. Okay? Ang oxirgisi 6-si she is buying a new hat. Bu bir yangi bo'kni setib olyapti degan gap bu. Bu yerda buy ning bitgan shakli bought ni ishlasak she has just bought a new hat. Ya'ni u taxiyla bir yangi bo'kni setib olgan ide yoki setib oldi degan gap bu. Okay? Xo'sh, shunda bo'lsa bu mashq tugadi savoldoshlar. D yig'i keldi qanday. D mashqda read these two statements. Buni ikki jumlalarni o'qinglar deydi. Statements degan bayon jumlalar. Buni ikki bayon jumlalarni o'qinglar deydi qarang. He is still having breakfast. Bu still degan textcha degan gap bu. Hali ham textcha. Hozirgi davomlashayotgan zamondagi jumla. Bu hali ham nashta qilyapti, nashtalik yeyapti degan gap bu. Hozirgi davomlashayotgan zamondagi jumla. U hali ham nashtalik yeyapti degan gap. Deb bu he hasn't had breakfast yet. Deb yana bir jumlani beryapti bizga. He hasn't had breakfast yet degan bu textcha nashtalik yemadi degan gap bu. Hozirgi bitgan zamonda ifodalayapti. Demak, oldidagisi hozirgi davomlashayotgan zaman bu textcha nashtalik yeyapti deb. Keyindagisi hozirgi bitgan zaman bu textcha nashtalik yemadi deb. Xo'sh, shunda bo'lsa oldida hozirgi davomlashayotgan zamanda berib, keyinda hozirgi bitgan zamanda beryapti jumlalarni. Unda hozir tuvanliklarni qanday shunga o'xshash o'zgartirdi ekanmiz. Xo'sh, number 1, he is still washing the dishes. Men bir bilan ikkini men ishlab turman, 3 4 5 ni o'zingiz ishlaysiz, okay? Birinchisi he is still washing the dishes. Bu hali ham yoki textcha qanday washing the dishes qachuqchilarni yuvadi degan gap bu. Hozirgi davomlashayotgan zaman. Buni hozirgi bitgan zamanda bu textcha qachuqchilarni yuvmadi deganiga qanday o'zgartimiz? He hasn't washed the dishes yet deb o'zgartirganmiz. Okay? Ikkinchi jumla. She is still making the bed. U hali ham karvatni o'ngshayapti degan gap bu. Buni qanday o'zgartiraylik? She hasn't made the bed yet deb o'zgartirganmiz. U textcha karvatni o'ngshimadi deb. Qolganlarni o'zingiz ishlayolasiz, albatta ishlayolasiz. Mening ishlab berganimga va yuqorida ishlaganlarimizga ozroq diqqat qilsangiz qanday cho'qim ishlayolasiz o'zingiz, okay? E mashq keldi bunda savolashlar qarang. E, read these two sentences. Buni ikki jumlani o'qinglar degan gap bu. I've already had lunch. Men allabirun tushlik yeb bo'ldim degan gap ma'lum. Unda bo'lib, have you had lunch yet? Siz tushlik yedingizmi yo'q deydi. Have you had lunch yet? Yet degan textcha degan gap bu. Uyg'ur tilida bu jumladagi textchani tarjima qilmasak ham bo'ldi. Masalan, qarang, men tarjima qilib deb boqay sizga qanday anglandiki. Siz textcha nashla qildingizmi?
Demakçi biz siz naşırlık kıldınızmı yok deymiz. Herkesmi siz texçi naşırlık kıldınızmı? Bundaq texçi degan so'zni bu jumlada ishlatmaymiz demakçi. Okay? Lekin gap degan shu texçi degan ma'nosi bor. Tarjima qilsak qilmasak. Uzun gapning qisqasi I've already had lunch degan men allburun tushlik tomoq yeb oldim degan gap. Have you had lunch yet degan siz tushlik tomoq yedingizmi degan gap. Okay? Xo'sh, shunda bo'lsa, tuvandagi berilgan sol tarafdagi jumlalarni qanday jumlalarga asosan biz savol jumla tuzaydi ekanmiz qarang. Xudo ulgiga o'xshashlar. Ulgida oldi bilan I've already had lunch deb berib, have you had lunch yet deb o'zgartdi deylik. Unda tuvandagilarni mana o'zgartimiz qarang. Number 1. I've already seen the new play at the Globe. Mishalki The Globe degan bir teatrxonaning ismi-ku. Ya'ni men new play degan nima? Yangi o'yin degan gap bu. Teatrxonada qo'yilgan o'yinchi, sahna o'yini. Men The Globe diki yoki The Globe degan teatrxonada demakchi. Yangi o'yinni I've already seen dedi. Men ko'rib bo'ldim dedi. Ya'ni men The Globe degan teatrxonada yangi o'yinni ko'rib bo'ldim degan gap bor. Buni biz qanday o'zgartimiz savol jumla qilib, have you seen the new play at the Globe yet? deb o'zgartimiz. Tushundingizmi? Have you seen the new play at the Globe yet? deb o'zgarsak to'g'ri bo'ldi. Nimaga asosan berilgan ulgiga asosan. Okay? Number 2. I've already taken my holidays. Mishalki take holiday degan nima? Take my holiday degan, masalan, take deganning asl shakli bor. Taken degan hozirgi tutgan zaman bo'lganligi uchun tutgan shaklda kelyapti-ku. Demakchi take holiday degan shu damilishni o'tkazish, damilishni elish degan gap. Masalan, damilishimni oldim, damilishimni olmadim deb qo'yamiz-ku. Demakchi I've already taken my holidays degan nima? Men damilishimni olib bo'ldim degan gap yoki o'tkazib bo'ldim degan gap. Xo'sh, undan so'ng buni qanday so'raydi ekanmiz? Have you taken your holidays yet? deb o'zgartirib ekanmiz savol jumlaga. Ya'ni siz damlishingizni oldingizmi yo'qmi? Oldingizmi yo'q deb. Okay? Qolgan 3-4-5 ni o'zingiz ishlang. Undan so'ng xo'sh, endi biz special difficulties kelib qarang. Words often confused. Words often confused degan gap pat-pat qaymoqadigan so'zlar deydi. Ya'ni odam qaymoqadigan deydi. Pat-pat odam qaymoqadigan so'zlar, ishlatishda qaymoqadigan so'zlar demakchi bu. Qarang, receive bilan take ni misol qildi. Bu mashqda. Ya'ni mana alayda qiyin nuqtalar degan mashqda bugungi darsimizdan kelmish. Receive bilan take ni bizga berib nim qo'ydi. Misol qilib beryapti, qarang. Receive ni ko'raylik boshda. I have just received a letter from my brother. Men taxiyla akamdan bir xat topshirib oldim degan gap qilma. I have just received a letter from my brother. Okay? Xo'sh, receive shunday ma'no oladi. Topshirib berish, okay? Topshirib berish degan ma'nosi bor ekan deb esimda tutib turaydi. Endi take ni ko'rib boqaylik, qarang. Someone has taken my pen. Ma'lum birisi degan gap. Someone degani yoki birisi deb asosan bo'ldi Uyg'ur tilida. Ya'ni birisi has taken elevapto my pen mening qalamimni. Birisi mening qalamimni elevapto degan gap bu. Undan so'ng take degan ma'noda elib olish degan ma'no bildirdi ekan. Ya'ni o'zining ruxsatsiz zo'rliq zo'mbuliq bilan degandek asar bir ma'nosi ekan bu. Okay? So'zniki xo'sh, undan so'ng receive degan topshirib olish, take degan elib olish bo'ldi. Xo'sh, mush ikki ma'nosini esimizda tutib turib, tuvanda biz ko'rib boqaylik, endi qanday ma'nolar bor ekan. Exercise deydi. Choose the correct words in the following. Tuvandagi ma'lum mashqdagi 5 jumladagi demakchi. To'g'ri so'zlarni tanlang deydi-ku. Choose the correct words in the following. Tuvandagilarda to'g'ri so'zlarni tanlang degan gap ma'lum. Okay? Number 1. Yesterday I took received a present from Aunt Jane. Tunugun men ammam Jane'dan bir sovg'atni qanday took desak bo'ladimi? Received
desek bo'ladimi? Albatta received deymiz. Ya'ni tunugun men ammam Jane'dan bir sovg'atni topshirib oldim. Received. Okay? Took desaqanda qo'ldan ilib oldim degan bo'ldi. Xuddi tatib menga bergan sovg'at emasdi. Men sovg'atim emasdi, lekin men ilib oldim deganda işte bir ma'no chiqib qoldi. I took a present from Aunt Jane bo'lsa. Okay? Received to'g'ri bo'ldi. Received. Number 2. Have you a letter from him yet? Siz onundan bir xatni mundamda qildingizmi degan gap bu. Taken ma, received ma? Albatta received. Topshirib oldingizmi desak bo'ldi. Okay? Number 3. I took yoki received the letter with me. Letter degan mishadiki, the letter degan xat, salom xat qartilgan, with me o'zim bilan birga degan gap bu. Nasa men xatni o'zim bilan birga nima qildim desak to'g'rilarmi yoda took desak bo'ladimi, received desak bo'ladimi? Albatta took deymiz yoda, elib oldim. Okay? Men xatni o'zim bilan birga elib oldim deymiz. Okay? Took. Number 4, he has taken, received, demakchi, he has taken yoki received some flowers to her. Some flowers degan azroq gullarni to her uningga. Ya'ni u da bir action ko'rsatib, bir ayol kishiga azroq gullarni nima qildi deydi. Taken ma, received ma? Albatta taken bo'ladi. Ya'ni elib bordi degan ma'nosi olmaydi. Taken'ninki. He has taken some flowers to her degan u uningga azroq gullarni elib bordi deydi. Action'dagi u, ayol kishidagi uga. Okay? Ya'ni to'g'risi taken. Number 5. Why did you this book off the shelf? This book degan bu kitobni. Shelf degan savolashlar ma'lum, kitob jag'asi degan gap, kitob shkafi. Off the shelf degan shu kitob shkafidan elib etish degan gap. Nasa amaliyotni hozir deb berdim sizga javobini. Receive desak bo'ladimi, take desak bo'ladimi? Albatta take deymiz. Masalan, why did you take this book off the shelf deganimi? Siz nima bu kitobni kitob shkafidan elib etdingiz degan bo'ldi. Okay? Take to'g'ri bo'ladi. Xo'sh, undaqsa biz buni deb oxirida multiple choice questionslar kelib qoldik. Ko'p xil tanlash savollarga qarang. Ko'p xil tanlash savollarininki 3 bo'lakdan tuzilganligini savolashlar ko'rgan oldingi darslarda birinchi bo'ligi nimasi comprehension, ya'ni tushunish bo'ligi, ya'ni tekstga bo'lgan tushunchimizga asosan ishlaydigan savollar, ikki savol, birinchi, ikkinchi savollar. Demakchi, agar tekstni tushunmasangiz ishlayolmaysiz. Okay? Xo'sh, comprehension bo'ligida birinchi savol qanday? Only one of these statements is true deydi. Only one of these statements is true degani. These statements degan ma'vu bayonlar degan gap qo'yadi. Ma'vu bayonlarning faqat birsili to'g'ri, birsili rost degan gap. To'g'ri emas, rosa true, rost. Ya'ni ma'vu bayonlarning faqat birsili rost deb bo'lib, which one? Qaysi birisi deb so'radi. A. The writer has been in Australia for 6 months. Ya'ni autor Avstraliyada bo'lg'ili 6 oy bo'ldi deydi. B. Tim is a mechanic and he is working in Australia. Tim bir mexanik deydi. Mexanik ish mexanik deymiz, bu mexanik ishchi yoki ishchisi. Okay? Remontchi degandakchu. Demak, Tim bir mexanik deb bo'lib, he is working in Australia. U Avstraliyada ishlayapti deydi. Bu to'g'rimi? C-chu. Tim is working for an Australian firm. Yeah, Austrian firm kechiradi. Austriya. Va Avstraliya bilan Avstriya ikki davlatchimi? Avstriya degan Yevropadagi Germaniyaning qo'shnisi Avstriyachimi? Kichik davlat bu. Avstraliya degan Janubiy yarim shardagi Avstraliya qartilganchimi? Demakchi, Tim is working for an Austrian firm. D. Tim is working for a big firm as an engineer. Tim ishlayotdi bir cho'ng shirkat uchun bir injener sifatida yoki injener bo'lib degan gapmi? As an engineer degan shu engineer sifatida deb tushunsak bo'ldi. Undaqsa qaysi to'g'ri sizningcha? Albatta A xato, B xato, C xato, qaysi to'g'ri? D to'g'ri. Tim is working for a big firm as an engineer degan to'g'ri. Okay? Number 2.
albatta tushunsangiz ishlay olasiz, tushunmasangiz ishlayolmaysiz, tekstni tushunmasangiz. Agar qiziqsangiz qanday xohlasangiz tekstga qaytib berib selishtirib baqsangiz bo'ladi. D to'g'ri. Number 2, only one of these statements is true. Faqat birisi to'g'ri ma'vu, ya'ni ma'vu bayonlarning faqat birisi rost deydi, qarang. Which one? Qaysi birisi deydi? A. Tim has been in Darwin for 6 months. Tim Darwin'da bo'g'li 6 oy bo'ldi deydi. Darwin degan bir shahar Avstraliyadagi. B. It's the first time Tim has ever been to another country. U Timninki yana bir davlatga berib boqqanliginingki birinchi qatim deydi. C. Perth is in the center of Australia. Perth Australiyaninki o'rta qismida deydi. D. Tim's brother has never been abroad before. Timning aksi yoki uksi ilgari faqat hech qachon chet elga chiqib boqmagan degan. Qaysi to'g'ri? Albatta B to'g'ri. A xato, C xato, D mo xato, balki B to'g'ri qarang. It's the first time Tim has ever been to another country. Timninki boshqa bir davlatga berib boqqandan keyin tunji qatim bo'ladi bu degan gap bu. B. Okay? Xo'sh. Undan so'ng structure keldi. Structureninki nima mashqligini savolashlar biladi, ya'ni jumla qurilma mashqi, ya'ni jumla qurilmalarini sizga mashq qildiradigan bir mashq. Number 3, Tim is in Australia. Tim Australiyada deydi. Tim is in Australia. He went to Australia 6 months ago. He went to ma, in ma, at ma, into ma. Albatta went to a to'g'ri. He went to Australia 6 months ago. Okay. Sababini demayman. Number 4, Tim is in Australia. How long there? Tim is in Australia. Tim Australiyada deb bo'lib, how long, qancha uzun bo'ldi? There, u yerda bo'g'li deganda ketgan bu. U yerda bo'g'il qancha uzun bo'ldi demoqchikan bu. How long is he there? A mu yoki B mu? How long has he been there mu yoki C has he mu yoki D was he mu? Albatta B to'g'ri. Has he been? How long has he been there? Ya'ni uning u yerda bo'g'ili qanchalik bo'ldi deb hozirgi bitgan zamon bilan ifodalaymiz. Sababi nima? Hozirgi bitgan zamon bilan ifodalaganda anamninkin uning texchi ashar ekanligini ifodalagan bo'ldi. Ya'ni hozirgi qadar ashada manchilik bo'ldi degan gapni biz hozirgi bitgan zamon bilan ifodalaydik. Okay? Number 5, Tim has been in Australia for 6 months. Tim Australiyada bo'g'iliga Australiyada bo'g'ili 6 oy bo'ldi dedi. His brother hasn't seen him in January deydi. Tim Australiyada bo'g'ili 6 oy bo'ldi. Uning aksi uni ko'rib boqmag'liqa. His brother hasn't seen him. Uning aksi hasn't seen him. Uni ko'rib boqmadi deydi. In January. For January ma, since January ma, from January ma yoki by January. Albatta B to'g'ri. Since January. Ya'ni birinchi oydan e'tiboran degan gap. Okay? Birinchi oydan e'tiboran qanday? Since January. Qag'illarimiz xato. Okay? Number 6, he has just bought an Australian car. O'taqayli bir Australiyaning mashinasini sotib oldi dedi. He bought one a short time ago, yoki a long time ago, yoki last year, yoki 6 months ago. Albatta buning to'g'ri javobi a short time ago. Ya'ni o'taqayli Australiyaning bir mashinasini sotib oldi degan gapdan a short time ago, qisqa vaqtning oldida degan ma'nosi chiqib turdi-ku. Albatta oldidagisi hozirgi bitgan zamondagi jumla, ya'ni he has just bought an Australian car. Vaqt ravishi orqali ifodalayotdi. Hozirgi bitgan zamon orqali taxayillar bo'lib o'tganligini bu ishniki. Ya'ni uni taxayillar bir Australiyaning mashinasini sotib olganligini hozirgi bitgan zamon bilan ifodalayotdi demoqchi-ku. Vaqt ravishi justni ishlatish orqali. Buni yana qanday ifodalasak bo'ldi ekan? O'tgan oddiy zamonda he bought one a short time ago. Bu yerga one degani shu a car niki almash so'zi ku. Biz birinchi qismda o'rgangan bu narsani. Ya'ni u qisqa vaqtning oldida birini sotib olgan degan gap. Birni degan shu bir mashinani demoqchi bu. Okay? He bought one a short time ago. Qisqasi oldida hozir bitgan zamon bilan ifodaladi, keyinda o'tgan oddiy zamon bilan ifodaladi. Okay?
Number 7, he has just gone to Alice Springs. U texayla Alice Springsga ketdi degan gap. Ketdi. Shu yerga berish yo'lida yoki aşağıda bo'lishi mumkin. Umumiy emas. Ish qilib o'zining asl joyida, asl o'rnida yo'q degan ma'no chiqdi mana bundan. Hozir bitgan zamonninki nimadan derak berdiganligini biz 80 qatim degan to'g'ri. Ya'ni hozirgi nisbatan bitib bo'lgan, ketganligidan iborat bu ish bitib bo'ldi. Ya'ni shundaqla hozirgi nisbatan bir ta'siri bor. Ya'ni ta'siri qanday ta'siri shu o'z joyida yo'q degan gap mana. Okay, he has just gone to Alice Springs again. Alice Springs ketib qoldi deb. Look, he has never been there before dedi. Went, being, been, was. To'g'ri javob nima? Been albatta C to'g'ri. He has never been. Has deb aniq tusa. Nimishqa has deb kasb binni ishlatamiz chunki bu hozir bitgan zaman. Ya'ni agar has bo'lmagan bo'lsa was ni ishlatadi. Masalan he was never masalan unda desak bo'ladi chakvasmaydi ma grammatikaliqcha. Qisqasi been to'g'ri. Ya'ni has bilan been birlik kelib andan keyin hozir bitgan zamonni shakllantirdi. Okay? Eng oxirgi mashq nima? Vocabulary mashqi. Vocabulary mashqi nima? So'zlik mashqi. Ya'ni so'zlikni mashq qiladigan mashq. Number 8, Tim is working for a big firm. Tim bir cho'ng shirkatga ishlayotdi degan gap bu. Deb he is working for a big society mo, company mo, factory mo, store mo. Albatta company men darsdan 5 yil tushundirib bo'lgan. Shirkatni firm deymiz, company deymiz. Albatta farqi nima? Company degan bir kishi shirkat bo'lsa-mu, company deymiz. Firm degan nima? 2 yoki 3 odamning sheriklik bilan qurilgan shirkatning firm deymiz degan to'g'ri. Qisqasi manajerga o'xshash. Ma'noda so'zlar bu. Qolganlari hech qaysi to'g'ri kelmaydi. Masalan, A society, B C factory, D storelar to'g'ri kelmaydi. Society degan jamiyat, factory degan zavod, store degan do'kon. Okay? Faqat to'g'ri keldigani company, ya'ni ma'noda so'z. Okay, number 9. He has visited a great number of different places. Nurg'un degan gap a great number of degan many g'apangs. Asta bir so'z bu, ha? Yoki so'z birikmasi. Many desak bo'ladi albatta. Undan so'ng u ziyorat qilib bo'ldi. Nurg'un o'xshamagan joylarni degan gap bu, ha? He hasn't stayed in business place dedi. Bu nurg'un o'xshamagan joylarni ziyorat qilib bo'ldi degan gapdan u hasn't stayed degan turmidi degan gap. Stay degan turish-ku. Turmidi bir business joyda dedi. Qanday joy dedi? The same. O'xshash joyda demakchi. Demakchi, u o'xshamagan nurg'un joylarni ziyorat qilib bo'ldi degan gap, u bir joyda turibmidi degan gap bu. He hasn't stayed in the same place degan shu. U o'xshash bir joy, u o'xshash joyda turmidi yoki turibmidi degan gap. Okay? Qolganlari xato. Number 10. Alice Springs is a small town. Alice Springs bo'lsa bir kichik nay bozor degan gap ekan, yoki naya deganda. A town is usually and the nine is tushundiradi. Town degan bunda odatda bunda bo'ladi deb. Qarang, bigger than a village but smaller than a city. Ya'ni yerdan cho'ngroq, shahardan kichikroq deydi. Be bigger than a city. Shahardan cho'ngroq deydi. See the same size as a city. Shaharga o'xshash cho'nliqda deydi. D the same size as a village. Yerga o'xshash cho'nliqda deydi. Qaysi to'g'ri? A to'g'ri, bigger than a village but smaller than a city. Ya'ni yerdan cho'ngroq, shahardan kichikroq. Joyni qanday? A town deymiz demoqchi qarang. A town is usually bigger than a village but smaller than a city. Okay? Number 11. He will soon visit Darwin. U patarda Darwinni ziyorat qiladi degan gap men hozir qilyapman. Oddiy kelgan zaman will chiqib turdi. Okay? He will visit Darwin quickly, for a short time, shortly, in a hurry. Qaysi to'g'ri? Shortly to'g'ri. Soon degan gapning ma'nosi shortly o'xshash. Patarda. Shortly mo shu patarda degan gap. Uzun vaqt o'tmaydi degandek-ku. Okay? Yani he will soon visit Darwin. He will visit Darwin shortly. Desak bo'ladi deydi. Okay? Qolganlar xato. Number 12. He will fly to Perth
bu Perth'ga uçudu degan gap bu. Will bilan ifodalanadi. Oddiy keladigan zamon, bu Perth'ga uçudu deydi. Tabi he will go there with air mo, in air mo, by air mo, through air mo. Albatta to'g'ri javobi by air. He will go there by air. Yani fly to Perth deganning ma'nosi go there yoki go to Perth by air degan gap. Uçudu degan gapni fly to bizma fly to Palania desak bo'ladi yoki masalan go Palania go to Palania by air desak bo'ladi qisqasi. He will fly to Perth. He will go there by air desak bo'ladi. Qolgan hammasi xato. Okay? Xo'sh, unda bugungi darsimiz mushakil bo'lsin, savoldoshlar. Zerikib qolmag'aysiz, biz inshaalloh ertaga darsimizda ko'rishaylik. Thank you very much. I will see you tomorrow, or I'll see you in the next lesson. Okay?